Hey, hammaga salom o'rtoqlar. Bugun sizlar bilan man Mashinalar kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda Google приложение sini zo'r ishlaydimi yoki noto'g'ri ishlaydimi ko'rib chiqamiz. Так, Google. Не удалось открыть раз. Ahamiyat bermang shu ko'rayotgan odamga. Просто chiquvdi, o'shani sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'ldim. Sizlarga ham foydali bo'lsin deb. Aytgancha, bugun men bilan ukam bo'ladi. Ukam, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum. Shunaqa salomlashadi. Так, ne? Yo'q. Так. Fabrikada ha, bo'pti, qo'yib berolmadi hozir. Yo'q. Ha. Hozir. Ukam gapi bor ekan. Anaqa do'stlar, akam kanallari zo'r-ku, obuna bo'lib qo'yinglar, kommentlarga Muhammad Qoravoy deb yozib qo'yinglar. Gapini eshitdinglarmi? Так. Hozir biz yozamiz. Ko'k Jiguli. Ko'k Jiguli. Hop. Так, menga buni rasmi kerak turgan. Jigulini rasmi kerak. Bitta narsa ko'rsatib o'taman, Jigulini rasmini. Jiguli rasm deb yozsanglar. Ana, misol uchun sizlarga mana bu kartinka qoldi deb bossanglar bo'ldi. Mana bu yerdan сохранить qilib olasizlar. Так, endi ikkinchi anaqamiz. Ikkinchi narsani ko'ramiz. Minecraft deb yozamiz. Rostdanmi bu, hozir ko'ramiz, tekshiramiz. Ukam yana gapi bor ekan. Anaqa do'stlar, o'rtoqlar, to'xtab tur, jim tur ukam. Так, hozir o'rtoqlar. Voy, boshqatdan qilaman hozir. Ana boshlandi. Minecraft o'yini boshlandi. Obunachilar. Mana hozir bilib ko'ramiz. Mana bizdek o'qdi. Obunachilar, Minecraftdan o'yinim bor. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Likedan 1000ta, obunadan ham 1000ta, 5 millionta oxlashini xohlaymiz. Ukamni ham kanalini men yozig'iga qo'yib qo'yaman. O'qisangiz chiqadi o'shani kanalida ukamni. Mana bunaqa eng tegdik Minecraft o'yinlarini o'ynab qo'yamiz. Bir xillarda meni kanalimga ham ko'ramiz. O, ana daraxt chiqdi bundan. Do bosamiz. Do. Agar Glint tanisanglar, u ham shunaqa video oladi, shunaqa qilib ko'rsatgan ekan. Anu buni anaqa sindirib ko'rmagan ekan. Agar sindirsa bormidi? Deb qolardi. Tak. Sizlarga zo'r narsa, mana shu hamma narsani bilaveradi bor. Meni ham telefonim Minecraft ko'tarmaydi. O'shaning uchun shunaqa o'yinlarni o'ynasa bo'ladi. Kimga ko'tarmasa, to'g'rimi o'rtoqlar? Shunaqa deganlar, davay podpiska bilan obunani esdan chiqarmanglar. O. Tak. Bularning hammasini buzamiz. Uxti temir. Mana shuni hammasini buzib chiqishimiz kerak ekan. Mana 44, 45, mana ikkisi tarafga qaranglar. Ko'rasizlarmi, 46. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Tak. Quruvchiga o'tib kartinka deb yozamiz. Kartin qoldi. K. Hozir o'rtoqlar pauzam yo'q. O'shanga endi ozgina o'rgasizlar, uzr deb so'rayman, uzr so'rab qolaman. U ani kartinka deb yozsanglar mana bunaqalarni chiqarib berar ekan. Tak. Kartinka foto. Bosamiz, ko'ramiz. Sizlarga nimada hozir sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Kartinka для профиля для мужчин deb yozsanglar chiqadi. Uzr o'rtoqlar, 6 minut bo'ldi уже. Yoki chiqmadi. Картинка для профиля для мужчины. Bu chiqmayapti. To'xtang. Kartinka. O'rtoqlar, mayli. Ikkinchi qismi bo'ladi bu videoni. Ikkinchi qismida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.